Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh, hurmatli do'stlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Aka, sizlar bilan navbatdagi video ko'rishib turibman. Alloh har doim o'zini suygan bandalarga sinov beradi do'stlar. Bu sinov hammani boshida bor, chunki kimdir boshqa tomondan, yana kimdir boshqa tomondan bu hayotda o'zi g'am yo'q inson, tash yo'q insonda o'zi yo'q do'stlar. Xuddi shuni singari Allohim suyib bugun Muhammadjon akamni boshiga bir dard berib takalar, xudo xohlasa sizlarni yordamingizlar bilan videoni boshda aytaman, jinday mablag' tomonidan yordam qilishlarni qattiq iltimos qilgan bo'lardim. Hozir men Andijon viloyati Buloqboshi tumanining Shahr Yulduz degan joy bor do'stlar. O'zim ham shu atrofda yashayman, o'zimizga yaqin odam ekan. Keldim hozir uyiga, akamizning 4 ta farzandi bor, 2 ta o'g'il, 2 ta qiz. Jigar sirrozi bilan hastalanib qopti, to'g'risi hozir mana opamiz ham o'tiribdi. Muhammadjon aka, xudo xolasa aka xalq yordam beradi inshaalloh, qo'ldan kelgancha yaxshi bo'lib ketasiz. To'g'risi do'stlar, akamiz yoshligida hozir suhbatini oldim, 2 marta kasal bo'lgan ekan, sariq kasal bo'lgan ekan. Keyin orada ashi 17-yil jigarini tekshirtirgan olib borganda shu lecheniya olib yuratgan 17-yildan beri. Bu yil Rossiyadan kelibdi, o'tkali to'ylar qilgan ekan, uylarni chiroyli qilib sotgan ekan, to'ylar qilgan ekan bolalariga. Uyl Rossiyadan kelib, o'zi bezota ham qilmayapti jigari. O'zi jigar bezota qilmaydi ekan, ana opamiz ham aytdi, og'ri boshqa ham qilmaydi ekan. Qadirdonlar, shu o'ziga bir borib ko'rinib qo'yachi degan ekan, hozir 50% jigarini bir tomoni qurib ketibdi. Doktorlar aytibdi, srochni Hindistonga jo'natish kerak, 30 ming dollar pul kerak ekan akalar. 30 ming dollar to'plab olsak, qancha erta bo'lsa shuncha yaxshi ekan, vaqt oz qolyapti ekan. Xudo xohlasa ko'rmagandek bo'lib ketadi ekan. Shuning uchun imkon qadar do'stlar, kommentariyada iltimos qilardim, duo qilinglar. Akamizning haqqiga Allohdan so'raylik, xudo xolasa davosini, shifosini bersin va qo'llardan kelgancha hammalardan iltimos qilardim do'stlar. Kimdir 100 rubl imkoniyatiga qarab, kimdir 1000 rubl, yana kimdir katta pul topadigan akalarimiz bor. 100 dollar Sberbank karta bilan Uzcard'ni albatta nomerlarini qo'yaman, xudo xolasa. Videoni kengroq tarqalish uchun iltimos qilardim, bittadan like bosib qo'ysa juda ham xursand bo'lardik akalar. O'zlardan qolar gap yo'q. Hamma bola chaqam, oilam, yurtimni mazza qilib yashay deb akalar musofirlikda yurganlar ko'p. Muhammadjon aka ham xuddi shunaqa musofirda yurib, bola chaqasini boqayotgan. Bir zamonda kutilmaganda shunaqa xastalikka chalinib qopti. Imkon qadar like bosib videoni tarqatishlarini so'rayverdim. Opamiz ayoli, ismingiz nima opasiz? Zilola. Zilola opa, o'zingiz bir qator endi tushuntirib bering. Qanaqa bo'ldi, nima bo'ldi, qachon qayerga uchradinglar? Agarda ishonmaydiganlar bo'lsa, mana do'stlar, polni o'zingizning qog'ozlari, bu yerda ko'rib turgan bo'lsangiz, mana tomografiyalar qildirgan polni, o'sha hindistonlik doktorlarga uchragan, mana analizlar bu yerda, doktor xulosalari hamma-hammasi turibdi. Opa, o'zingiz bir qator endi aytib bering, nima bo'lyapti, qanaqa bo'lyapti? Xo'p, xo'jayinim 2016-2017 yildan beri jigar xastaligi bilan o'zi og'rib turadi. Xo'p, o'sha 2017-yil ham ko'rsatganimizda jigar sirrozi boshlanishi deb bergan. O'shundan beri xo'jayinim 3 oyda bir lecheniya olib turadi. O'zi Moskvada stroykada ishlaydi, iloji yo'q. 4 ta farzandim bor, eng kichkina farzandim 1.5 yashar. Xo'jayinim shularni boqayin, uy-joy qilayin deb og'rib qolsa ham chet elda ishlab yurishga majbur bo'ldi. Xo'p, kecha kuni yana bilet olib qaytib ketishga bilet oluvdi. Ozgina o'zida charchash, xansirash paydo bo'lib qoluvdi. O'ziga bir tushib ko'rsatib qo'yaylik deb ko'rsatsak, jigar sirroz 3-chi bosqich deb shunaqa deyapti. Buni tezlik bilan operatsiya deyapti. Biz bunga ishonmasdan o'zimizdagi doktorlarga ko'rsatdik, lecheniya qilib bersa 1-2 yilda lecheniya bilan yaxshi bo'lib qolar yana desek yo'q. Hindistonga borib jigarni almashtirish kerak, jigar transplantatsiya bo'lmasa bo'lmaydi. Jigar qonni umuman filtrlab tozalab bera olmayapti deb shunaqa deyapti. Hurmatli saxovatpesha insonlar, bizdan yordamingizni ayamanglar. Xudodan qaytsin sizlarga shu 4 ta bolam ahvoliga. Alloh shu xo'jayinimni tanjanni sog' qilib umrini uzoq qilsin. Sizlardan iltimos, qo'ldan kelgancha yordam beringlar. Bolalarim hali kichkina. Men o'zim bir joyda ishlamayman. Ko'pchilik bilan toma-toma ko'l bo'lur deydi. Yordamingizni ayamanglar. Sizlardan bolasi yig'lamang. Yordam qilishadi inshaalloh. Imkon qadar duolarda ham eslab qo'yinglar so'rayman. Duo qilib turinglar. Duolar yaxshi bo'ladi. Xo'jayinim yaxshi bo'lib tuzalib ketsin. Duolar yaxshi bo'ladi.
Akamız fakat mehnatda yurgan akamız. Dağlasa bana üylarını, joylarını. Ötkeyle tuyuk igen eken yakşı niyetler mi? Yani hiç kim bilmedi de kaçan hastalık gelişini, Allah kaçan bizge sınav gelişini hiç kim bilmedi. Kütülmeken de kep koptu. Akamız Sultanı Muhammed Can 86 yıl tuğulgen eken sakin. 86 yıl tuğulgen eken akamız. Bana bir yerde hamma malumotlar. Yozilgan Rossiyada qancha ishlab keldingiz mana oxirgi marta? Borib shu bilan. 1 yil ishlab kelibdi. Tanishlari bo'lsa, mana taniydiganlar bo'lsa, imkon qadar yordam beringlar xalq. Bu videoni ko'proq tarqatsak, shuncha, masalan, kimdir 100 rubldan tashasa ham 1000 ta odamlik qancha o'p ketadi akalar? 1 million ta odamlik qancha o'p ketadi? Oddigina 100 rubldan. O'sha narsani bekardan sigareta olib ham chekib qo'yganlar bor 100 rubl. Qayerda qimor pumonlarga ham tikib o'rayotganlar bor do'stlar. İmkon qadar yordam qo'lini cho'zsanglar juda ham xursand bo'lardik. Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi aka. Muhammadjon aka, o'zingizdan bir nima deysiz endi vatandoshlardan? Barcha musofirlarga omadini bersin. Sog' salomat bo'lsin. Niyatiga yetsin. Bizdan yordamini ayamasin. Yaxshi kunlarda qaytaraylik biz ham. İmkon qadar men ham tanishlarga videoni tarqatishga yordam beraman. Xudo xohlasa yordamingizlar tegsa juda ham xursand bo'lardik qadrdonlar. O'zlar yotib qilinglar, karta nomerlarini qoldirib qo'yaman. Albatta ekranda, kommentariyada qo'yinglardan kelsa albatta mablag' tomonidan yordam qilsanglar juda ham xursand bo'lardik. Hammalarga rahmat. O'zlar yotib qilinglar, sog'ligingizni ehtiyot qilinglar. Xudo xohlasa yaxshi kunlarda ko'rish barchamizga nasib qilsin. Aka kayfiyatni tushirmang, xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Yordam qilishadi. Obrashlar aka. Opa siz ham siqilmang, yaxshi bo'ladi mana. Farzandlaringiz necha yosh? Eng kattasi. Eng kattasi 6-sinf, 11 yosh, 12 yosh bo'lyapti. Ha, kichkinasi 4-sinfmi? 3-sinf buning, buning 1-sinf. Eng kichkini ham 1.5 yashar. Bunda xudo xolasi. Xohlaganlar, kelmoqchi bo'lganlar, mana bu yerda boshda aytib o'tgan deb bo'lmay, o'zi tomografiya qog'ozlari hammasi bor. Ko'rib turganlardek. İmkon qadar tezroq. Jigarini fibroskopiyasi ekan. Ashi jigarni fibroskopiyadan sirozi ko'rsatib bilan shuni jo'natganimizdan keyin uje operatsiya bo'lsa bo'lmaydi deyapti. Buniki 16 yu 2 chiqyapti-da, sog'lom odamniki 5 chiqish kerak ekan. Buniki 3 baravar yuqori chiqyapti. Bunga ishonmasdan jigarini alohida tomografiya ham qildirdik. U tomografiyada ham hammasini oxirida xulosasida pechen siroz deb beryapti-da, pechen siroz, pechen. Mana o'sha bu uzuy qog'ozi. Uzuy qog'oz. Tomografiyaniki qani? Tomografiyasi. Mana tomografiyasi. Mana disklar bilan beribdi. Endi to'g'risi buni YouTube o'zining qonun qoidalari bor, ko'rsatishdi. Mumkinmi? Bo'lmasa yaqinlashtirib ko'rsatardim do'stlar. Bu yerda mana zaklyucheniyasini aytyapti, sirroza pechini deyapti. Disklar bilan beribdi o'zi ham. Xo'jayinim mablag' to'plab olaylik bir 2 yildan keyin qildiraylik, o'zim jiccha nima qilay, ukalarim bilan mablag' to'playlik dedi doktorlar. 2 yildan keyin deyapti, bu yashirin davrda deyapti, sirozi koma holatiga tushib qolishi mumkin deyapti. Shunga imkon qadar tezroq yordam bersanglar, koma holatiga tushmasdan xo'jayinim operatsiya qildirib yaxshi odamlar. Hozir yurish ham mumkin emas. Hozir umuman yurish, harakat qilish mumkin emas deyapti, jigar ezilib nima bo'lib ketadi? Hatto ashi bitta qoshiq ham ko'targizmang deyapti. Faqat rejim yotish kerak, parhezini qiling deyapti. Qoshiq ham hozirgi jigarni holatiga bitta qoshiq ham og'irlik qiladi deyapti. Hech ashi 17 yildan beri davolanyapsa ekan aka, orada hech bezovta qilmadimi jigar? Bezovta qilmaydiganlar bu jigar. Bezovta bo'lsa ham yengil formada bezovta bo'ldi-da, charchash, xansirash bo'ladi. Ashi 2017 yil qattiq og'riganda oma CDG ham chiqmay qolib, kateterlar ulatib, doktorlarga ko'rsatganimizdan keyin har xil giyohlar ichdi, ham meditsinadan ham tabobat bo'yicha davolatdik. 2 yil ukalari, 2 ta ukasi bor, hech qanaqa ish qilmasdan faqat xo'jayinimni davolatdik. 2 yil ichida Namangandan ashi tabobat giyohlar bilan davoladi. Bu yerdan yaxshi gepatolog topib, uni dorilari bilan 2 yilda 4 yil xuddi shunaqa rejim bilan davolandi. Bu o'yladiki, yana o'shunaqa 4 yil yotsam rejim bilan yaxshi bo'lib ketaman, men operatsiya qildirmayman dedi. Endi operatsiya qildirmasa endi iloji yo'q ekan. Uje jigar ishlamayapti, qonni filtrlab bermayapti, qon iflos qon
organizmda aylanib yuribdi. Shuni hisobiga ham tez-tez har xil uchuq yaralar chiqyapti. Jigar umuman o'zini vazifasini qila olmayapti, deyapti. Shunaqa bo'lyapti. Bo'ldi, xudo xolasa, pasta Uzcard, Hamkorbank, hamda Sberbank kartlarini qoldiraman. İmkon qadar yordam qilasizlar degan umiddaman aka, iltimos qolardim. Qo'ylardan kelsa mablag' tomonidan, qo'ylardan kelmasa aka, duo qilib qo'ylar. İmkon qadar va videoni kengroq. Mana ko'pchilik akalarimiz bor-da, boy-boy shunaqa ehson qilaman degan akalar bor. İmkon qadar yetib borsa, akamiz yaxshi bo'lib ketsa inshaalloh. To'tta farzandini hali katta qilish kerak. Ish ko'p akani oldida. Xudo xolasa hammasi zo'r bo'ladi, opa. Hindistonga borib davolanib kelganlar qancha aka, xudo xolasa Muhammadjon aka. Aytganingizga. Murojaat qilamiz akalar, biror savol bo'lsa kommentariyaga yozinglar, bo'lmasa yaqinroq odamlar bo'lsa kelinglar, ko'ringlar aka bilan tanishinglar, imkon qadar tezroq mablag' deganimizda yaxshi bo'lardi. O'zi asli birovdan hozir biror narsa so'rashda o'zi bo'lmaydi, chunki hammani o'ziga yarasha dardi bor, lekin akamiz iloji yo'q, mana aytayapti-ku, 2 yil hech bo'lmasa 2 yil bormi ruxsat degan ekan, doktorlar mumkin emas dedi. Aka-ukalar o'sha pulni to'playamiz 2 yilda. Muammosi birovga og'rimiz tushib, imkon yo'q deyapti. Shuni hisobiga do'stlar sizlarga video qilishga majbur bo'ldik. Iltimos qilardim bu videoni kengroq tarqatishga. Nomerlarni ham qoldiraman Muhammadjon aka bilan bemalol xolo-xol so'rab, karta Sberbank hamma yo'g'ini men umuman aralashmayman. O'zlarining familiyasi, o'zlarining ismidagi kartalar qo'yiladi. Mana shu yerda mana hamma hujjatlari turibdi. Opa bo'lmasa obunachilar bilan sekin xayrlashib sizlarga ham aka inshaalloh yaxshi bo'lib ketadi. Opasiz ham siqilmang, to'rtta farzandingiz bor, hammasi zo'r bo'ladi. Endi Allohdan bergan sizlarga sinov ekan. Alloh suygan bandasiga sinov beradi deydi. Hurmatli yurtdoshlar, saxovatpesh insonlar, bizdan yordamingizni ayamanglar. Xo'jayinim oyoqqa turib kelsin, shu to'rtta farzandni o'zi boshqarsin. Kimdir mablag' tomonlama, mablag' tomonlama bo'lmasa ham doim duo qilib xo'jayinimni haqqiga duo qilib turinglar. Sizlardan iltimos yordamingizni bizdan ayamanglar. Shu to'rtta bolani o'zi boqib, o'zi katta qilsin.